Assalomu alaykum, aziz hurmatli Turan bobosi kanalining kuzatuvchilari. Sog'misizlar, salomatmisizlar, omonmisizlar? Ishlar bilan harmanglar, charchamaslar yursizlarmi? Mana men bugun o'zlaringiz ko'rgandek Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus qalasindaman. Men bugun video olishimdan maqsadim, o'zlaringizning xabaringiz bor, shu 2-3 yildan beri shu YouTube kanalini yuritib kelmoqdaman bir o'zim. Endi bu yog'ina sal qiyinchilik tug'diryaptir YouTube kanalini yurdirish. Sababi o'zim bir o'zim montaj qilaman, video qilaman. Shu sababli endi men o'g'limni, shu o'g'lim bilan birgalikda ishlamoqchiman. Sababi u shu Instagram, TikToklarda bloger. Shu o'g'limni chaqirdim. Hozir sizlar bilan o'zini tanishtiradi. Xudo xohlasa, layklarni bosib, kommentariyada yozib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Assalomu alaykum, Turan bobosi kanalining obunachilari. Mening ismim Nodirbek. Endi bundan buyog'iga, xudo xohlasa, otam bilan birgalikda videolar olib boramiz. Sizlardan faqat yaxshi yaxshi kommentariyalar, layklarni bosib tursangizlar, yaxshi videolar olib boramiz. Endigi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar deb qolaman. Ketdik.